Olam fitna ila to'ldi, bizni adabiyot o'ldi, besavodlar ko'mer bo'ldi, Navoiyga tupurganmiz. Vayn ko'rish moda bo'ldi, ziyolilar kulgi bo'ldi, kitob o'qish unut bo'ldi, Navoiyga tupurganmiz. Adabiyotni bilmay turib, artist bo'ldi ko'ksin kirib, shu kabilarga berilib, Navoiyga tupurganmiz. Haqiqatdan do'stlar, kitob o'qiydigan odamlar kamayyapti. Biz so'z bilan emas, amal bilan Navoiy yoki boshqa bir buyuk adabiyotchilarimizga tupurib qo'ydik. Afsus, afsus.